Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, parranda ishqibozlari, kanalimiz a'zolari, Adlerskiy xo'rozlarimiz va 3 dona makyonimiz bor. Mana. 50 ta atrofida xo'rozlarimiz bor. Hali ham sotuvda. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar 150 ming so'mdan. 3 dona makyoni ham bor. Kim xohlasa, makyonlariga bir dona xo'roz qo'shib, bitta oila qilib, chiroyli qilib beramiz. Makyon xo'rozlar bir xil narxda. Narxlari 150 ming. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumanidamiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Доставка lar отдельно pullik bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Adlerskilarimiz hammasi yirik-yirik xo'roz makyonlar. Mana yoqda ham bor. Do'stlar, like, подписка ni bosib, kanalimizga qo'shilib qo'yinglar. Yangi chiqib ketgan videolarimizni albatta sizlar bilan baham ko'rib ulashib boramiz. Hammaga rahmat.